şu hatun kızlarımız ki Allah'a borcu yordam kuyarı güzel. Mayli bizler erkek adamız. Ha, bakayım mayli, mayli. Bunu hatun kızlarımız bu yordam kuruluşlarımız güzel. Su bayağı kalan. Non bersa bermaydi. Boshqa payt bermaydi. Bermaydi. Bir marta non so'raysiz, bir marta obed, obed bir kusok beradimi? 2 kusok, shu 2 kusok. Masalan, kechqurun soat 5 ga ujin bo'lsa, 5 dan keyin 10 gacha misol o'tirasiz, och qolib ketadi. Rossiyada migratsiya qonunlarini buzgan muhojirlarga nisbatan aksar hollarda jarima va sud qaroriga ko'ra mamlakatdan chiqarib yuborilish jazosi tayinlanadi. Reydlar paytida qo'lga olingan ayrim mehnat muhojirlari esa to'g'ri spetspriyomniklar, ya'ni deportatsiya qilingan fuqarolarni vaqtinchalik saqlab turish markazlariga yuboriladi. Bu yerda esa qonunbuzar muhojirlar deyarli jinoyatchi mahbuslar singari saqlanadi. BBC O'zbek xizmati o'zbekistonlik va tojikistonlik bir guruh faollar bilan Moskva viloyatidagi migrantlar qamoqxonasida bo'ldi. Deportatsiya markazidagi muhojirlarni Qurbon hayiti arafasida sovg'a salomlar bilan yo'qlash tadbiri Moskvadagi migrantlar uchun bepul yuristlar tashabbusi bilan Tojikistonning Moskvadagi konsuli yordamida tashkillashtirildi. Unga Moskva shahri O'zbek milliy madaniy avtonomiyasi rahbariyati, O'zbekistonning Moskvadagi elchixonasi vakili, migratsiya agentligining Moskvadagi vakolatxonasi rahbari va bir guruh ko'ngillilar o'z hissalari bilan qo'shildilar. Tashrifimiz munosabati bilan tutqun muhojirlarning bir guruhi deportatsiya markazining oshxonasiga olib kelindi. Muhojirlar rasmiylarga o'z muammolarini aytib, yordam so'rashdi. Bitta zapros kelish 7 oy ichida endi bir odamga misolchi qiyin. Mana bu yerda misolchi hech kimga emas. Dushman, to'g'risini aytaman-da, bir kun, ikki kun chidash mumkin-da, to'g'risida. Bu yerda hammasini o'zlaringiz juda ham yaxshi tushunasizlar. Qanaqa ahvolda? Ko'pni qanaqa ahvolda? Hammasini tushunasiz. Bu yerga olib kelishni maqsadi insonni azob berish kerak emas. Qo'lidan kelmaydimi? Chiqarsin. Deportni ursin, muxlat qo'ysin, chiqib ketsin. Штрафты төлөтүн чыгып кетти. Берде иштеп отурган камма касар. Асосий эки адам потокту. Миграция маселелери боюнча агенттиктин Москвадагы вакалатханасы ишке түшкөндөн буюн бу кабы марказлардан жами 2000 га якын өзбекстандыктар айласына жөнөтүлгөн ва бу жараян давам этмокта. Вакалатхана рахбары мухажирлардын ватанга кайтышлары улардын хужжатлары халатына баалыклыгын билдирди. Өзбекстан тарапынан агарда карар чыккан болсо hujjat tayyor bo'lsa, biz olib chiqib ketamiz davlat fondidan. Bu umuman muammo emas. Sudyevni pristavdan biz ma'lumot olishimiz kerak-da. Chunki hujjati bor, sud ijrosi bor. Yana bir narsani tushuninglar-da, mashina ketayotganda bitta fuqaroni olib bormaydi. U yerda guruhpa tashkil qilish kerak, sopravojdeniya qilish kerak, xavfsizlikni o'ylash kerak. Uni aeroportga olib borish uchun sopravojdeniya bilan aeroportga topshirish kerak. O'shanga bu muammo bo'lyapti. Agarda mana hozir 7 ta svr oldi. Rahbariyat bilan gaplashdik biz. Bu 7 ta hujjatni biz ertaga bo'lsa ham bular bizga kunini yetsin, qaysi kunga? O'sha kunga biz bilet olib beramiz. Qanday uspet qiladi aka, 1 oy ichiga patent olishga. Bir patent olish masalan 35 ming pul ketadi. Mana yaqinda o'z imenoman o'zim patentingizni da'vat qildim. Registratsiya dani baza yo'q deyapti-da. Jalqi 50 ming pul kuyib ketdi. Imena o'zimizni o'zbeklar mana Dmitrovga ishlaydi, Dmitrovga. Ular registratsiya qilib beradi. Ular aytadiki, FMS'dan bizga qilib beramiz. 5 ming pulni oladi, registratsiya qilibdi-da, qilibdi. FMS'ga boramiz, patent hammasi gotov, doktorlardan o'tamiz, boshqasidan o'tamiz. FMS'ga borgandan keyin bazadan net yo'qdi. Zararni aytsa bo'lmaydimi shuniki? Yoki o'zimizni o'zbeklar masalan shu registratsiya taqlab beribdi, yo'q, patent taqlab beribdi. Ularning haqqi bormi, shuni aldab, misol pulni olib 50 ming masalan pul olib ketibdi beradi. Biz bera ishlashga kelgan hammani masalan o'zini semyasi bor bera. Ha, to'g'rimi? Ular prosta alda masalan slav volyaga shuni bir ko'ringlar, nimaga buni qilyapti ular masalan o'zimiz o'zbeklar. 5 ming ham masalan aka pul misol 50 ming ko'z olsa ketirsa, biz kelamiz bir oy ichiga shu qarz olib masalan bir kimnidir o'g'aynisi bor yo boshqasi bu ishlaydi. Ha, patentga boramiz bir oydan keyin, например, ha? Ha, dani baza yo'q deydi. Bu imina o'zimizni o'zbeklarga ko'p bilibdi bu aka. Buni bir sharoitini ko'ringlar. Migratsiya qonunlarini buzgan muhojirlar orasida markazga nohaq keltirilganlari ham borligini aytishdi. Kelganlari ko'p. Dokumenti bor, registratsiya 10 kun, 12 kun registratsiya, hali patent yo'lmasdan o'tirganlar ko'p. Bir haftada bo'ladi kelgani. Registratsiya bor. Bor hamma.
olib qo'yish bir hafta. Sharipova Gulnoz 42 kundan beri shetdaman. Posolstva zaprosimni bermayapti dandimdi. Mana hozir kelib aytishdi O'zbekiston Qashqadaryo qarshi. Men Qoraqalpog'iston davlat arxiv kelgani. Sud bo'ldi, sudda bir harfni yanglishgan. Men bularga to'g'rilab yozib berdim. Bular aytayapti, Posolstvodan Donning kelsa ketasan deyapti. Donningga telefon qilyapmiz. Buxorodan bitta bola yotibdi. Donning kelgan 13 kun bo'lyapti. Biroq ketmayapti Bular aytayapti, sudga borishing kerak, yana qaytdan qilishing kerak. Men aytdim, to'lashib pulim yo'q. Kirovdan keldim men. İşte aldadi dedim. Bizni ushlab turib dedim. Biz qayerga qilib ketamiz dedim. Bizni ichkariga kiritishmadi, ammo muhojirlardan yashash sharoitlarini so'radik. Sharoiti qanday? Tualeti ichiga, tualeti suv, masalan, qo'l yuvish doksvasi bor. Shanba bozor kuni dushga olib ketadi, belyo beradi, ko'rpa beradi. Ovqatlarning mazasi yo'q, lekin ovqati mazasi. Nechta ichim ichdi? Bizlar bu yerda masalan bir pachka sigaretni mina o'zimiz kerak. Shasha sekunda. Bir pachka sigaretni 1.50 dan sotib olamiz shu ahollarni o'zidan. Peredachka keladi, peredachkani hammasi kirmaydi masalan. Bu bir blok sigaretdan masalan 6 pachka yoki 5 pachka sigaret kiradi. Taxminan bitta xonada necha kishi? 6 kishi. 6. Sharoit qanday? Yo'q. Ayrimlari kamerasiz suhbatda shikoyat qilingudek bo'lsa, ularga nisbatan kuch ishlatishlar bo'layotganini bildirdi. Markazdan chiqqach, xayriya uchrashuvi tashkilotchilarini suhbatga tortdik. Bizni vatandoshlarimizda bir xil muammo, har doimdek, biz bu safar hayit bayramlari bilan tabriklar bir biz borligimizni yana bir qator bildirib bularga hozirgina poddershka qilib savollarini eshitdik. Mana bugun posolstvodan ham xodimlar kelishdi. Yaxshi bo'ldi ular kelishgani, ko'proq ko'p savollar bularga bog'liq. Nimalar olib keldingiz hozir? Endi bu yerda berilgan medikamentlar, dorilar, keyin shu hayitlikka shu oziq-ovqat, meva narsalar, ko'p narsalar mumkin emas ekan. Masalan, mana tarvuz qovurlarda o'tkazishmadi. С точки зрения санэпидемстанции mumkin emas dedi. Va biz spiskani olganimizda ko'p narsalar mumkin emas ekan, endi как бы rejimli obyekt bo'lganligi uchun. Shu ozgina bo'lsa ham bir o'zimizni novoy nonlaridan va meva mahsulotlaridan va medikament ozgina shu so'rangan nima gigiyena nimalari tam ozgina noski tam mayochki какие-то futbolochki shunaqa narsalar ham kelindi. Endi bitta shu fursatdan foydalanib qolgan vatandoshlarimizga aytadigan gaplarimiz juda ham ehtiyot bo'lish kerak dokument qilayotgan odamlarga, va'dalarni berayotgan odamlarga, ayniqsa qoyali masalan biz ko'p narsani bilamiz. Narxlarini, patent narxlarini agarda kimdir arzonroq narsani va'da qilayotgan bo'lsa, tez kunlarda qilib berishlikni va'da qilayotgan bo'lsa, shulardan bir iltimos qilardikki, juda ham ehtiyotroq bo'lish kerak odamlardan. Nimadan shikoyat qilishdi? Bizga shikoyat asosan esda qolgani shu ovqat, ovqat yaxshi emasligidan. Bittasi keldi, bu yerda ovqat bilan odam o'lishi mumkin deb shunaqa dedi, ko'proq aytdi. Ovqatdan muammo, keyin agar qanaqadir shikoyat qilsak, olib borib bizni uryapti degan gaplar ham bo'ldi. O'sha qamab qo'yib uryapti degan shunaqa narsalar bo'ldi. Endi biz bilan hozir elchixona vakillari keldi, boshqa ular nomerlarini berdik. Shularga telefon qilib nima qilsak, o'zi gaplashadi rahbariyat bilan. Ajab emas bir o'zgarish bo'lsa. Yopiq turdagi bunaqangi muassasalarda biz kelamiz, ketyapmiz. Biz ketgandan keyin bari o'zlariga qoladi-da. Nima bo'lishini o'zlari hal qiladi. Ichkariga bir hech kimni qo'ymasa. Nimaga misol uchun birorta tekshiruv ishlari o'tkazilishi mumkin emasmi? Mumkin. Mumkin, mumkin, lekin isbotlash muammo. Ya'ni keyin birontasini ursa, jarohatni isbotlash kerak. Jarohatga borish uchun taram punktga borish kerak. To'g'risida qanaqadir ma'lumotnoma olish kerak. Hamma narsa ularning qo'lida-da. Lekin o'sha bo'yab turgan shikoyatni tasdiqlash muammo doim. Turmalarda ham boshqasida ham shunaqa muammo bor. Ko'proq biz Moskvada 3 marta bo'lganmiz, Moskva shahrinikida. U yerda odam ko'proq, lekin sharoiti ham ancha yaxshi bu yerdan ko'ra.
bu yerda birinchi marta bo'lishimiz. Tulada bo'ldik. Tulada juda ham og'ir ahvol. O'tgan safar bo'lganimizda juda ham og'ir ahvolda. Hatto shu rahbariyatning xonasidan ham sharoitlardan ko'rdik. Aniqsa zax birinchi darajada suvlar oqib yotibdi. Zax ichimlik suvida ham katta muammo bor. Ichib bo'lmasa ekan suvni 2 kunda bir olib kelishar ekan. Bu yerda endi hozir oshxonasini ko'rdik, boshqa xonalarni kirib ko'rish imkoni bo'lmadi. Nisbatan yaxshi bu yerda. Moskvachalik emas, lekin tuladan ko'ra yaxshi. Kim sabab? Ko'pincha o'zimizdan, shu odamlardan sababda mana shu registratsiya qilaman deb, yo'q registratsiyani oladi, pulni oladi, yo'q bo'lib ketyapti-da. Yoki registratsiyani pulni olyapti, 4000, 5000 ni borib 500 so'mlik falshiva qilib olib kelib beryapti. Kuniga pashti hech bo'lmaganda bitta aniq jalba qiladi. Pasportimni olib bermayapti yoki registratsiyam falshiva qilyapti. Nu mana shu bolalarga ko'pincha o'zimiz aybdor. Tojik o'zbeklar o'zimiz aybdorda. Shu ahvol tushishga yarmi ko'pida o'zimiz aybdormiz-da mana shular.